Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanalini hamda Avtoobzor kanalini hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Hurmatli aka-ukalar, bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Inshaalloh yuk mashinalarida ham съёмка qiling degan obunachilarimiz uchun sizlarga Qo'qon mashina bozoridan yuk mashinalar qatoridan Mercedes Vito'lar, Mercedes Sprinterlar qatoridan inshaalloh sizlarga qo'ldan kelgancha videorolik tayyorlaymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalarini qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Avvalambor, hurmatli aka-ukalar, hammani kirib keladigan ro'zai Ramazon oyi bilan hammani chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga ro'zai Ramazonda Alloh kuch, quvvat, sabr, qanoat, bardosh bersin. Inshaalloh tutgan ro'zalarimizni Alloh o'z dargohida qabul qilsin. Hamma niyat qilganlar ro'zai Ramazon oyida avtomobil, moshina olmoqchi bo'lganlar moshina olsin, inshaalloh niyatiga yetsin. Sizlarga qo'ldan kelgancha egalari ruxsat berganlarni narx navolarni yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqangi like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Demak, yuk mashina qatoridan sizlarga narx navolarni yoritib beramiz. Mana, hurmatli obunachilar, video съёмка mizni boshladik. Mercedes Vito yili nechi boy aka buni? 2012 yil, qizilidan. 111 benzin motor. 111 benzin motor, a? O'zini miyalarigacha. O'zini miyalarigacha. Yurgani qancha boy aka buni? Yurgani qancha yurgan? 262 ming. Mana, hurmatli obunachilar. Hali 500 kilometr yurmaganman. Ha, motor, a? Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Qancha ko'taradi boy aka bu? 2 tonna bemalol olaveradi, a? 2 tonna bemalol olaveradi. Mashina hali benzinda. Gaz ko'rmagan. Mana, hurmatli obunachilar, orqasi ham kengina ekan. Gaz balon yo'qligini hisobiga. 2 tonna bemalol olaverar ekan. Mana balon holatlari. Yangi balonlar. Xudo xohlasa. Sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Mana. Salonlar чёткий, xudo xohlasa. Puli nechi pul deyapsiz, boy aka? 13 ming. Kami bor. Bozorda bermaganimiz bo'ldimi? Ko'rib ketishyapti. Ko'rib ketishyapti. Jazma so'ragan yo'q. 13 mingdan o'tib beramiz, xudo xohlasa. Документ любой bitiradi, xudo xohlasa. Генеральный beriladi. Оформить. Ha, faqat оформление ga. Faqat naqami, variant yo'llari ham bormi? Faqat naqqa. 13 mingdan o'tib beramiz, xudo xohlasa. Telefon nomer 90 509 11 90, ha? Boy aka, rahmat. Qayerda bu mashinasi, qayerda turibdi hozir? Qo'qonda. Rahmat. Mana, hurmatli obunachilar, mendan bor insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimiz Qo'qonni mashinasi ekan, Qo'qonda turibdi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Volkswagen Crafter. Yili nechi, boy aka, buni? 2008. Краска si qanaqa? Полный краска. Полный краска. Suyagi butunmi? Suyagi butun. Yurgani qancha, boy aka, buni? 400 ming yurgan. Bu long imi endi, uzunidanmi bu? Средний si. Bundan ham uzuni bo'ladimi? Средний si ekan, hurmatli obunachilar. Qo'sh balon. Bitta salonlarni ko'rsatib qo'yay, sizlarga orqa taraflarni ko'rsatamiz sizlarga. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Yurgani halol 400 qancha ming dedingiz? 400 ming. 400 ming yurgan, ha? Gazi ham bormi, boy aka, buni? Parapan. Mana, hurmatli obunachilar, mashina parapanda. Qancha yuryapti, boy aka, bunga? Nechidan yuryapti? To'ldirganimiz yo'q. Qancha o'zi? Shu 12 ta 13 deyibdi. Ha. Yuk ko'tarishchi qancha yuk ko'taradi? 4 tonnagacha olaveradi. 4 tonnagacha olaveradi, ha? Bemalol. Motorni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. 4 tonna bemalol yuklasa bo'laverar ekan, hurmatli obunachilar. 4 tonna. Средний ekan, lekin bu. Mana, hurmatli obunachilar, motorlari. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa. Avtorasxod yo'q. Bu qanaqa motor deyiladi? O'zini motorimi? Ha? 104. 104 motor, ha? Pulni nechi pul deyapmiz boyaga? Pulini. 16 000 kami bor. 16 ming kami bor. Bermaganimiz nechi bo'ldi boyaga bozorda narx qilishdimi? Ha, 14 000ga bermadi. 14 mingga berilmadi. Qo'shib sotamiz xudo xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Yo'q, muammo yo'q. Generalni ham berilaveradi, ha? Yo'q. Faqat o'tkazib olishga, ha? Faqat olib sotdik, ha? Faqat naqami variant? Faqat naqa. Bank ham beraversa kerak bunga, agar bank qilmasa. Bunga bermaydi. Bermaydi, ha, bank, ha? Telefon nomeri bor aka? 90lik. 90lik 293 0042. 90lik 293 0042. 0042, ha? Mashina qayerda turibdi hozir? Qayerda mashina? Qo'qonda. Boyga rahmat, bozorni bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mingdan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'qonda turibdi ekan mashina. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga navbatdagi Mercedes Vito'mizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yili nechi boy aka? 2008. Краска si qanaqa? Краска si kapot краска. Kapotda. Ha, qolgan joylari butun. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Yurgani qancha buni boy aka? 550. 550 ming. Halol o'ziniki. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz Mercedes Vito. 550 ming yurgani o'ziniki halol deyishyapti, xudo xohlasa. Shu kapotda краска si bor ekan, qolgan joylari butun, xudo xohlasa, страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti. Mana balon holatlari. Gaz nima qanaqa? Gazlari ham bormi buni? Gaz parapanda. Benzin parapanda. Metani ham bor. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. Orqasi ham ochiqmi aka? Mana. Ham metanda, ham propanda. Ham benzinda. Uchta yoqilg'ida yurar ekanda. Propan dokumental. Propandagi metanli. Metan endi ilgarigi yo'q, ha? Dokument. Gap yo'q, qancha yuk yuklayapti bu aka bunga? 2 tonna. 2 tonna bemalol olaveradi, ha? Gap yo'q. Motorni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. 2 tonna bemalol yuk olaverar ekan, hurmatli obunachilar, bu ham. Mercedes Vito'miz. Mana. Bu qanaqa motor deyiladi? O'zini motorimi bu? 111. 111 motor, ha? Motor oldida ishi yo'q, ha, xudo xohlasa, ha? Avtorasxoti yo'q, ha? Qilingan. Motor qilingan, yangi. Puli nechi pul deyapti boy aka? Puli 7000. 7000. Kami bor. Ha, ozmas. Bermaganmiz bo'ldim bozorda. Nechi pulni ko'r so'ramasa. Bo'lyapti endi. Ha, jazman so'ragan yo'q. 7000 dan tushib beramiz xudo xohlasa. Dokumentlar bo'yi bilaveradi. Generalni berilaveradi, ha? Faqat o'tkazib olishgan. Generalni bo'laveradi, ha? Kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqqami yo variant yo'llari ham bormi? Naqd. Faqat naqqa. Telefon nomeri bor aka? 94lik 94lik 398 398 297. 297 97, ha? Mashina qayerdagi? Namangan. Namangandiki. Boyga rahmat, xudo bersin. Mana minal mana insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Mercedes Vito'mi bu ham boy aka? Vito. Ha. Bu boshqacha pala degandan ekanda bu. Ha? Yili nechi boy aka buni? 2004. 2004. Краска si qanaqa? Bor. Краска bor. Страшный удар kaltagi yo'q. Suyagi butun, ha, xudo xohlasa. Ha? Yurgani qancha bo'ldi buni boy aka? 220 ming yurib borib qoldi. Ha. 111 Pilgrim motor. 111 berigan motor, ha? Motorlarda ish yo'q. Авторасход yo'q, xudo xohlasa, ha? Поколение. Metan поколение metanlarigacha bor. Balon holatlari mana, hurmatli obunachilar. Olish kerak. O'rtacha nimalari. Motorlar balonlari endi. Nima qil, yana Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. nimani berib yuboringlar, sanab sanab. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa, ha? O'zi ochiq ekan, hech kim chiqmadi. Qarab tursin. Ha, borib kelavering. Qancha yuklaysiz boy aka bunga? Bunga 2,5 tonnagacha yuklaganmiz. 2,5 tonnagacha ko'taraveradi bemalol, ha? Umuman tepasi balanddan ekan, hurmatli obunachilar. Yurib Tepasida ham joy bor ekan. Nechtalik bu gaz balon boy aka? 120 ta. 120 talik. Qancha yuradi bunda? 250 ta yuradi. 250 ta bemalol yuraveradi, ha? Gap yo'q. Boshqalar mashinada ish yo'q, xudo xohlasa, ha? Motorlar. Gidravlikani nimasida jinni ishi bor. Ha, gidravlikada ozgina ishi bor. Ha, shu yog' jinni. Ha. Страшный emas, xudo xohlasa, ha? Yo'q. Pulini nechi pul deyapti bu aka? Buni 7700 deyapti. 7700. Kami bor. Kelishamiz. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda so'ramasa? Narx nechi pul qildi bozor? Ketyapti. Ha, Barteram bor. Barteram bor. Qana mashinalarga? Devoga. Ha? Devo. Devoga, ha? Yengil mashinalarga. Yengil mashina, Labo. Labo bo'laveradi, ha? Barteram bor. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Любой dokument turadi. O'tkazib beramiz. Генеральный chi? General bermaydi, faqat o'tkazib olishga, ha? Faqat naqami yo variant? Naq. Naqqa. Ha? Telefon nomeri bor aka? 50 50 007 007 98 92. 98 92. Qayerda mashinasi bor aka? Besharada. Besharida mashinasi, ha? Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, mana insonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 7700 ham bor deyishyapti xohlasa. Mana, hurmatli obunachilar, bugungi ishqibozlarga Kia Bongo ko'rsatib o'tamiz. Yili nechi boy aka buni? 2014. Краска si qanaqa? Toza. Toza. Yurgani qancha bo'ldi boy aka buni? 269 ming. 269 ming. Qo'sh balonlisidan, ha? Oldi? Resolisidan, ha? Bitta salonlarni ko'rsatib qo'yaylik, a. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar, Kia Bongo ishqibozlariga Kia Bongo. Mana 2014. 33. 24. Qancha yulyapti bu aka bunga? Yon Biz ishga ishlatganmiz, 1,5 tonna shunaqa yuk yuklaymiz aka. Qanchagacha olaveradi o'zi? 4 tonnagacha yuklayapmiz, deyapti-yu. Ha, 4 tonnagacha olaveradi, ha? Tepalari ham ajoyib ekan, uni yonidan ochiladigan ekanda, kapalar ochiladigan. Yuh. Ha. Gap yo'q. Puli nechi pul deyapmiz? 17 mingdan yilda o'tib beramiz. 17 mingdan o'tib beramiz, ha? Bozor nechi pul qildi so'ramasa, bermaganimiz nechi pul bo'ldi? 15,5 pulni berganmiz. 15,5 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xohlasa. Xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Любой dokument bitaveradi, ha? Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib bo'laveradi. Faqat naqami yo variant? Mashinaga barter qilib beramiz aka. Ha, barter yo'llari bor. Qana mashinalarga? Hyundaiga o'ziga. Honda o'ziga o'xshagan nimalarga, ha? Telefon nomeri bor aka? 97lik 97lik 337 97lik 337 08 11. 08 11. Qayerda mashinasi? Buvayda. Buvayda. O'zimiz Buvaydan mashinasi. Buvaydan qayerdan? Komintern. Kominterndan, ha? Ha, gap yo'q. Bizga Buvayda tumani Kominterndan ekan. Hurmatli obunachilar, normal insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Nimami buni keyin bank beraversa kerak bunga bular yili yangi kelgani 2014 beradi, ha? Bankka ham nima qilaveramiz, ha? Endi bank ular sizlarga pul chiqarib beradi, nima kelishaveramiz, ha? Boyga rahmat, bozor bersin. Mana insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, mana Mercedes ishqibozlarga Mercedes 208 furgonidan. Yili nechi boy aka buni? Yili 90. 90-yil. 90. Краска endi qanaqa buni краска si? Краска Bo'ladi. Bori bor. Страшный удар kaltagi yo'q, suyagi butun, ha, xolos, ha? Butun ramalar, balonlar yaxshi. Balonlar yaxshi holatda, mana, hurmatli obunachilar. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Furgonidan. Mana salon holatlari. Yurgani qanaqa bo'ladi boy aka buni? Yurgani. Yurgani endi nima qilinadi bu eski mashina? Dehqonchilik axir? Dehqonchilik. Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Orqasi ochiqmi? Ochsa bo'ladimi? Ya yoni ochiladimi osonroq? Yoni ochilmaydi. Yoni ochilmaydi. Mana, hurmatli obunachilar, Ishga tayyor. Ishga tayyor. Gazi ham bormi? Gazi bor. Nechtalik gazi? Gazi 50 tadan 100 ta. 50 tadan 100 ta. Qancha yuradi unda boy aka? 270. 270 yuraveradi, ha? Tabrikka yulaganmiz boy aka bunga. Necha tonna oladi boy aka bu? 1,5 tonna, 2 tonnaga yuklayapmiz. Ha. 2 tonnaga olaveradi, ha? Pulni nechi pul deyapti boy aka? Puli 5000 o'tib beramiz. 5000 ga o'tib beramiz. Bozorda bermaganimiz bo'ldimi? Bermagan 3800 4000 qilyapti. Ha, 3800 4000 da ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xohlasa, ha? Sotamiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Dokument muammo yo'q. Генеральный berilaveradi. Bu dokument turadi, ha? Nimami oz-moz puli yetmaganiga ajitani, pajitani ham variant yo'llari bormi? Imkon qadar naqqa sotishga harakat qilaylik. Ha, imkon qadar naqqa. Imkon qadar. Agar kelishib qolsa odamga qarab nima qilib beraveramiz, ha, bunday kutib beraveramiz, ha? Telefon nomeri bor aka? 90lik 90lik 628 90lik 628 22 22 96. 96. Qayerda mashinasi, boy aka? Uchko'prik. Uchko'prikda mashinasi, ha? Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Dongfeng. Yili nechi, boy aka, buni? 2007. Краска si qanaqa? Ha, страшный, orqa oldi butun, xolos, ha? Yurgani qancha bo'ldi, boy aka, buni? 300 ming. Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Dongfeng. Qancha yulyapsiz, boy aka, bunga? Документи 1 tonna 600. 2 tonna ko'taraverar ekanda. Salon holatlari, hurmatli obunachilar, mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Labodan kattaroq yuk mashina bo'lsin deganlarga Labodan katta. Mana sizlarga baholi qudrat ko'rsatib o'tamiz. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa, ha, boy aka? Benzinga yuradi, авторасход yo'q, xudo xohlasa. Pul nechi pul deyapsiz, boy aka? 4800. 4800, kami bor. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda so'ramasa? Endi qilishyapti. Ha, jazma so'ragan yo'q. 4800 o'tib beramiz. Faqat naqami yo variant yo'llari ham bormi? Faqat naqa, ha? Telefon nomer, boy aka? 90lik 90lik 588 90lik 588 60 98. 60 98, ha? Документ bo'y документ turadi, ha? Документ hammasi o'zi. General xohlasa, генеральный xohlasa o'tkazib bo'laveradi, ha? Qayerda mashinangiz, boy aka? Qo'qonniki. Qo'qonni mashinasi. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mendan insonlar bo'lsa aloqa ochib turadi, o'zimiz Qo'qon shahri mashinasi degan. Документ dan muammo bo'lmaydi deyishyapti xohlasa. Mana, hurmatli obunachilar, Gazel ishqibozlariga Gazeldan ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Yili 2000 7. 2007. Bor, тент. Yuk bor, тент lar, bortli тент ga ruxsati bor. Краска si qanaqa, boy aka, buni? Освежить qilingan, ha? Orqa oldi nimalari, bu ramalari butun, ha, xolos, ha? Butun усиление qilingan. Gaz balon. 30-yilgacha. 30-yilgacha. Balonlari ham oltita ham yangi, mana, hurmatli obunachilar. Yangi qo'yilgan. Ishga tayyor. Yurgani qancha bo'lgan buni, boy aka? Yurgani ham zo'rlanmi buni o'zi? Yurgani noto'g'ri, uni achib. Ha, uni aytib foydasi yo'q, ha? Ha, 300 ming. Qancha yuk yulyapsiz bunga, boy aka, o'zi? 6,5 deyapmiz. Yo'q, tonna qancha yuk yulyapsiz? 4 tonna, 5 tonna. Man ustaman, man kiro qilmayman. Ha. Man yig'ib chiqaman shu. Ha, yig'ib chiqasiz. Avtobusdan kelsa, Qancha ko'taradi o'zi hozir taxminan bu? Hozir 4 tonna, 5 tonna ham olaveradi. 4 tonna, 5 tonna ham olaveradi, ha? Mana рессор lar, hurmatli obunachilar, усилить qilingan ekan. 4 tonna, 5 tonna bemalol olaverar ekan. Gap yo'q. Gazi ham to'la. Hozir ishga ketaveradi. To'la gazi bilan. To'la gazi bilan, ha? Gazlar ochilib qoldi o'shancha, gap yo'q. Salon holatlari. Reyslardan arzon yuradi bu. 200 ming arzon yuraveradi. Ha. Pulini nechi pul deyapmiz? Pulini 6,5. 6,5 ming. Kami bor. Kami bor. Bo'ldi, o'tamiz. Ro'parada сезон ham. Bo'ldi. Qo'qon, manzil Qo'qon. 6,5 ming kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? Ha, bo'ldi. Yani endi u birovniki, birovniki. Ha. Telefon nomeri, boy aka? 90lik 90lik 556 90lik 556 06 61. 06 61. Документ любой turadimi? Yem beriladimi? Yo'q, endi o'tkazib olish kerak. Faqat o'tkazib olishga, ha? Ha, man генеральный daman, o'tkazib olaman. Ha, faqat o'tkazib olishga. Shartda man Qo'qonda man bilan bitadi. Ha, şeyda bitadi, ha? Samarqandga bormaydi. Samarqand endi bo'ldi. Agar samarqandliklar bo'lsa, o'sha qilinaveradi uni. Ha, unda qilinaveradi, ha? O'sha yerda техпаспорт ni almashtirib olaman. Bo'ldi. Albatta, hozir mana shu yerda bo'lsa, o'zim kirib birga almashtirib, nomergacha olib beraman. Bo'ldi. Документ tiniq. Gap yo'q. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, aloqa ish ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, Isuzu ishqibozlarga Isuzulardan ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu бортовой deyiladimi endi Isuzu nimasi? Isuzu бортовой. Yili nechi, boy aka, buni? 2008. 2008. Yurgani qancha, boy aka, buni? 500 dan oshiq, ha? 2008-yil. Isuzu бортовой. Balon holatlari, ana yangi balonlar, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana salon holatlari. Isuzu бортовой. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz qo'ldan kelgancha. Mana balonlarni. Mana. Gap yo'q. Qancha yulyapti, boy aka, bunga? Qanchalik bu? Necha tonnalik bu? 5 tonnalik. 5 tonna. 5 tonnalik, ha? Gazlarigacha bor. Bor. Nechtalik gaz bo'ladi? 360 ta. 360 ta. Qancha yuradi bunda? Boy aka, qo'lni nimada? 500 yuraveradi. 500 yuraveradi, ha? Pulini nechi pul deyapmiz, boy aka? Avtobus motor 20 ming. Avtobus motor 20 ming, kami bor. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda so'ramasa? Bo'lmadi, savdo. Hozir bozor savdo qilgan yo'q. 20 mingdan o'tib beramiz xolos, ha? Документ любой bitaveradi, ha? Ha, bitaveradi. Xohlasa генеральный, Yo'q, gene o'tkazib oladi. Faqat o'tkazib oladi, генеральный berilmaydi. Yo'q. Faqat naqam yo variant yo'llari ham bormi? Bor, variant bor. Variant yo'llari bor, ha? 15 ming puli bor chiqsa, kamiga kelishaveradi. 15 ming puli bor chiqsa, kamiga kelishaveramiz, ha? Telefon nomeri, boy aka? 90 556 90 556 10 69. 10 69, ha? Qayerda mashinasi, qayerda hovli? Qo'qon shahri. Qo'qon shahriniki, ha? Rahmat. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, men mana insonlar bo'lsa, aloqa qilib ko'rasizlar. 15 ming puli borga variantga ham kelishaveramiz ekan. 20 ming kam bor deyishyapti. 2008-yil Isuzu бортовой imiz. Mana, hurmatli obunachilar, Hyundai Starik ishqibozlariga Hyundai Starik ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Пассажирный variant, ha, bu, boy aka? Yili nechi, boy aka, buni? 2009-yil. Краска si qanaqa, boy aka? Bir qarich joyda qanotida bor. Ha. Qolgan joyi bor. Bir Qolganlari butun. Страшный удар, kaltagi yo'q, ha, xudo xohlasa. Kaltagi yo'q. Yurgani qancha bo'ldi, boy aka, buni? 452 ming. 452 ming. Halol o'ziniki, ha? Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Balonlar yangi. İşte yangi. Akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi. Motorlarda ish yo'q, ha, xudo xohlasa. Turib mana. Ha? Tiniq motorlar. Shunaqa, xudo xohlasa. Uchadi samolyotda. Gazi ham bormi axir buni? Yo'q. Faqat Dizelda. Dizelda. Dizel. Значит, uchar ekanda bu. Расход i qanaqa dizelda, boy aka, buni? Ne, расход i qanaqa keyin buni? Расход i 8 ta 10 ta qiladi. 8 ta 10 ta. Автономка largacha bor. Ha. O'sha o'tamasa ham qizdiraveradi o'zini o'zi. Ha, o'zini o'zi qizdiraveradi, ha? Bor shunaqa narsalar. Salon holatlari, Monitor hurmatli bor, obunachilar, salonlar monitorlar katta. Bor. Salonlar tiniq, xudo xohlasa. Заводской полый чехол turibdi, o'ziniki. O'ziniki. Ochib bering. Eshaklar. Qulflanib qolibdi nimasi. Nari tomondan uravering. Ha, nari tarafdan olaveraman, ha? Bo'ldi. Qopqoqni ochganimizdan Bu uchinchi qator, keyingi qator ham bormi yo o'zi buni surilganmi? Yo'q, to'rtinchi qator ham tushadi. Bor, ha? O'zi bormi, qo'shib berasizmi, yo'qmi sizda? Bor, Qo'shib beramiz, ha, uni ham, ha? To'rtinchi qator ham o'shanda nechtalik bo'ladi? 9 ta, 11 ta, 12 ta, 13 ta bo'ladimi shopir? 12 ta, 12 talik. 12 talik, ha? O'sha 12 talik bo'ladi. Hozir minivenda Bga minaveradi hozir. Ha, shu holatda. Shu holatda, ha. Agar to'rtinchi qatorni qo'shsa, keyin Mikroavtobus. Mikroavtobus Daga o'tib qoladi, ha? Bga o'tib qoladi. Ha. Gap yo'q. Salonlari yangi turibdi, Koreyadan kelgan holaticha. Qani, bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ko'rinsa, hurmatli obunachilar, mana shu yerda pastki balonlari bor ekan. Mana. Eshiklari qanaqa holatda turibdi? Qani holatda, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Alaykum. Hormanglar. Men qarang, kamerga baka tushdi. Bu капитан сиденье deyiladimi? Kapitan сиденье. Kapitan сиденье, ha? Kapitan сиденье. Kapitan сиденье. Yana uchtadan orqada yana bitta uch qatorli nimasi bo'ladi. Uni ham qo'shib berasiz, xudo xohlasa. Konditsioner bor, pechkalari bor orqalarida ham. Ha, orqada ham deginmalari bor. Pechka, ha. Ha. Mana shu o'zi boshqarib ketaveradi. Ha. Заводской minivenlikda. Pulini nechi pul deyapsiz, boy aka, buni? Buni 13 ming deyapmiz, o'tib beramiz. 13 ming kami bor. Kam bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi so'ramasa bozorda, boy aka? Endi har xil qilyapti, hammasi aniq bunasi to'xtamay kelgan yo'q. Ha, jazmani hali so'ragan yo'q, ha? Barterga nimaga kelishyapti? Ha, barterga. Barterga kelishaveramiz. Barterga qanaqa mashinalarga? Gentra, Cobalt bo'lsa kelishaveramiz. Gentra, Cobalt bo'lsa kelishaveramiz, ha? 13 mingdan tushib beramiz, xohlasa. Shu beramiz, ha. Документ любой bitaveradi. Bitadi, любой документ. Генеральный xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Gem beriladi asosiysi. O'tkazaman desa 1-2 dollar o'tib ham beraveramiz kelishgan joyda. Ha, o'tkazib olaman desa, ha? Yordam qilamiz. Ha, o'tkazib olishga yana yordam ham qilar ekan bu 1-200 dollar, 200 dollar o'tiladi. Ha, o'tkazib Gen olishga. qilmasak agar. Ha, gen qilmasak. Kelishilgan narxdan, misol, kelishamiz, qancha kelishsak, 200 dollar снимать qilamiz notariusda сразу. O'tkazib olishga, ha? O'tkazib olishga. Gap yo'q. Siz nomingizdan siz yana ham bir 50 dollar qilib yuboramiz. Promokod Iqboljon uz kanaliga yana 50 dollar yana qo'shib beraverar ekan. 50 dollar, 100 dollar ham qilib yuboramiz. Gap yo'q. Ha, siz nomingizdan Ana. chiqib kelsa, Iqboljon o'zidan kelsa, 100 dollar nimasi bor. Promokod Iqboljon uz kanaliga, xolos kalam, ha? Xuddi shunday. Faqat naqami variant yo'llari ham bormi? Yo'q, variant yo'li yo'q, barterga qilamiz. Barterga bor, ha, faqat, ha? Naqqa arzonroqqa beramiz. Ha. Arzonroq. Naqqa arzonroqqa qilib beriladi, ha? Bunga bank beradimi? Pul men chiqarib Bilmadim, bermayman. bankni bilan gaplashganimiz Ha, yo'q. bank bilan gaplashganimiz yo'q. O'zkalam chiqarsa kelishiladi bu taraf, ha? 40-50 million chiqarsa kerak menimcha endi. Bilmadim endi. Ha. Telefon nomer bor aka? 99 99lik. 305 99lik 305 90 43. 90 43, ha? Qayerda mashinasi edi? Buvayda tumani. Buvayda tumani, o'zimizda Yangiqo'rg'on, Buvayda tumani mashinasi, ha? Buvayda tumani. Gap yo'q. Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, minalman insonlar bo'lsa, aloqaga chiqib o'zimizni Buvayda tumani, Yangiqo'rg'onni mashinasi ekan.